ing sifatlar ko'rib o'tamiz faqat. Demak, oxiri ing bilan tugaydigan sifatlar odatda narsalarga nisbatan ishlatiladi. Oxiri ed bilan tugaydigan demak, sifatlar odatda insonlar bilan ishlatiladi. Lekin biz o'sha vaziyatdan doim tarjima qilib o'sha qaysi biri kelishini aniqlab olganimiz ma'qulroq. Doim tarjimaga suyanganimiz ma'qulroq. Demak, biz buni kategoriya qilib chiqamiz, ya'ni tarjimalarni birin-ketin aytishga harakat qilamiz. Diqqat. Demak, surprising, amazing, astonishing, astounding, impressing bu hayron qoldiradigan surprised, amazed, astonished, astounded, impressed. Bular o'zidan keyin et qo'yiladimi? Demak, bular hayron qolgan deb tarjima qilaman. Demak, keyingisi amusing bu zavqlantiradigan amused at odatda et keladi, bu o'sha zavqlangan ma'nosida. Keyingisi annoying, frustrating, irritating bu jahlni chiqaradigan. Bularni hammasi demak, tarjimasi bir xil jahlni chiqaradigan, lekin bular shaxsga nisbatan ishlatilganda har biri boshqacha, ya'ni bir-biridan farqli predlogga oladi. Ya'ni annoyed at, frustrated with, irritated by. Ya'ni bular demak, annoyedga at, frustratedga with, irritatedga by predloglarga kela tarjima degan bir xil, ya'ni o'sha jahlni chiqqan ma'nosida. Keyingisi boring, zeriktiradigan, bored with, zerikkan. Ya'ni biror narsadan zerikkan. Concerning, tashvishlantiradigan, concerned about yoki with, bu tashvishlangan. Confusing, chalkashtiradigan, confused by yoki about, bu demak chalkashgan biror narsa tomonga, biror narsada chalkashgan ma'nosida. Keyingisi satisfy, bu demak qanoatlantiradigan, satisfied with, biror narsadan demak qanoatlangan bo'lmoq, qanoatlangan. Keyingisi pleasing, bu mamnun bo'ladigan, ya'ni yoqadigan. Pleased with, demak bu o'sha mamnun bo'lgan, mamnun bo'ladigan, ya'ni o'sha pleased bo'lgani uchun edi, mamnun bo'lgan deb tarjima qilamiz. Depressing, bu o'sha depressiyaga tushish, ya'ni siqiltiradigan. Depressed about, biror narsa borasida o'sha siqilgan ma'nosida. Keyingisi disappointing, bu ko'ngilni qoldiradigan. Disappointed at, biror narsadan ko'ngli qolgan ma'nosida. Keyingisi exciting yoki thrilling, bu hayajonlantiradigan. Exciting yoki thrilling, excited about, bunda ham alohida predlogar keladi, lekin tarjima bo'ladi. Excited about, biror narsadan demak o'sha hayajonlangan, yoki bo'lmasam thrilled at bo'lsa, bu ham tarjima bo'ladi, biror narsadan hayajonlangan ma'nosida. Keyingisi tiring, charchatadigan yoki exhausting, charchatadigan. Bunda ham xuddi tepadagidek, ya'ni alohida bo'ladi bunda ham predlogar, tarjima lekin bir xil. Tired of, biror narsadan charchagan bo'lmoq. Exhausted from, bu ham biror narsadan charchagan bo'lmoq. Shunday. Keyingisi interesting, qiziqtiradigan. Interested in, biror narsaga qiziqqan bo'lmoq. Keyingisi worrying, sal ko'rmagan bo'lishi mumkin, worrying bu xavotir oladigan, ya'ni xavotirlanadigan. Worried about, biror narsadan xavotirlangan bo'lmoq deb tarjima qilinadi. Endi misollarni ko'rib chiqamiz. Demak, diqqat. ED hamda ing sifatlarga oid bo'lgan misollarni ko'rib chiqamiz, demak. Birinchi misol: his job is boring, uning kasbi zeriktiradigan. Ya'ni boring, zeriktiradigan uning kasbi. Jonsiz narsa bo'lganligi bo'lsa, his job tagiga tushsa it olamiz. Ya'ni it is boring, u zeriktiradigan. Jonsiz narsa bo'lsa, ing ishlatilmoqda. So, shuning uchun he is bored, u zerikkan. Bu yerda he shaxsni ifodalar uchun olmosh bo'lganligi bois, demak bu yerda ed dedik, ya'ni u zerikkan, shu uchun demoqchi. Mana shunday. Lekin ma'no ham so'rab bo'lish mumkin. He is a boring man, u zeriktiradigan odam. I don't want to talk with him, man bilan gaplashishni xohlamayman. Bu boshqa qoida, buni hozir pastda ko'rib o'tamiz, shunaqa misol ham bo'lishi mumkin. Demak, qarang, chalg'imaymiz. Keyingi misol: the film was disappointing, film ko'ngilni qoldiradigan edi. Ya'ni bu yerda inglik sifat o'sha demak jonsiz narsaga nisbatan ishlatilyapti, ya'ni it was disappointing demoqchi, ya'ni u ko'ngilni qoldiradigan edi. We were disappointed, ya'ni bizning ko'nglimiz shunda qolgan edi ma'nosida. Endi we shaxsni ifodalovchi olmoshib bo'lganligi bois, u yerda ed dedik,
Yani tercüme cihazlarının var mı? Gönlünü kaldırdı gendi bir oda. Demek Johnson Service oda enci. Gönlümüz kal gendi. Demek iyilik sıfatlarına oldu. Bana şunday. Anında King Holland kötüldü. King Holland bu ED. Bilen ED hem de enci bilen, bilen tüketi gen. Öşe sıfatlar ot oldu. Anamloji asılasından hem gelişi mümkün. Demek. Misal için. She never stops talking. U hiç kaçan töktemeydi, gəpirişdən. Yani gəpirişini hiç kaçan töktemeydi. She is a boring woman. U zeriktiradigan ayol. Yani bir deyimde ayincilik sıfat. Biz odada boşda etkendik. Yani ayincilik bu odada Johnson sarıga nisbeten işletilendi. A idilik ise Johnny şahslarga nisbeten işletilendi. Lekin tercüme kılgen usturroq. Yani tercüme doyum. Tercüme kılgörümüz gəpti deyip etkendik. Bir deyimde kanayın. She is a boring woman. U zeriktiradigan ayol. Huduma berilgan ikinci istisno tarafasida yozilmagan. Shuni so'rga o'xshaydi. Ya'ni zeriktiradigan erkak, zeriktiradigan ayol ma'nosida. Mana shunday. Ko'rishimi? Misol uchun. She hasn't had a holiday for 2 years. 2 yildan beri, demak, u ta'til qilmadi. Ta'tilga chiqmadi. 2 yildan buyon u ta'tilga chiqmadi. She is a bored woman. U zerikib qolgan ayol. Ya'ni zeriktira degan ma'nosi zerikib qolgan ayol. Ya'ni endi bu yerda bored ed bilan tugaydigan sifat ot oldidan anomaliya asosida kelyapti. Tarjima u zerikkan ayol ma'nosida. Mana shunday. Demak, ed hamda ing bilan tugaydigan sifatlar ot oldidan anomaliya asosida ham kelishi mumkin ekan. Keyingi holatga o'tamiz, qarang. Keyingi holat bu biz bilgan qoidamiz, ya'ni it is plus sıfat plus to do something degan qoidamiz bor. Ya'ni bu shunday struktura bor. Ya'ni sıfat it isdan keyin kelgan paytda harakat nomi sifatida to'plus verbdanlanadi hamda something, ya'ni to'ldiruvchi. Something bo'lib keladigan to'ldiruvchini boshidagi itni o'rniga keltirib qo'yishimiz ham mumkin. Demak, it is plus sıfat plus to do something dagi something to'ldiruvchi, demak itni o'rniga ham kelishi mumkin ekan. Biz bilamiz it is plus sıfat plus to do something degan ko'rinish bilamiz. Bundan tashqari shu strukturada keladigan to'ldiruvchini itni o'rniga keltirib qo'yishimiz ham mumkin. Bu yerda hech qanaqa nisbat o'zgarmaydi. Hamda sıfat, sıfatdan keyin keladigan to plus verb, ana bu yerdagi to plus verb harakat nomidagi fe'ldan keyin keladigan o'sha demak predlog saqlanib qoladi. Hozir buni misolda ko'rib o'tamiz, diqqat. Qarang, it is difficult to contact with an, ya'ni Anna bilan contact with an aloqa qilish, ya'ni bog'lanish juda ham qiyin, ya'ni Annani topish qiyin, u bilan bog'lanish qiyin. Endi bu yerda qani to'ldiruvchi? Mana gap ana bo'ldi, ketyapti. Ya'ni endi Annani, mana shunday mana bu yerda itni o'rniga keltirib qo'yaman. Itni o'rniga keltirib qo'ysam bo'ladi. Anna, degan so'z to'plus shakl ismi, ha, is. Demak, Anna is difficult to contact. Demak, to'plus verb tarkibidagi fe'ldan keyin keladigan nima? Predlog saqlanib qoladi degan, hali vizada gapirdik, to'g'rimi? Demak, Anna is difficult to contact with. Mana Anna is difficult to contact with. Anna bilan bog'lanish qiyin. Tarjima bir xil, hech qanaqa masalan, bu yerda to be shakli ekran am joyda hech qanaqa nisbat o'zgarmaydi. Hamda harakat nomi to plus verb harakat nomi tarkibiga kelishi mumkin bo'lgan o'sha predlog saqlanib qoladi. Keyingi xo'sh, misolga qaraymiz. It is interesting to listen to the radio. Radio tinglash, to listen to the radio degan radio tinglash qiziqarli. Interesting, qiziqarli. Endi bu yerda qanday to'ldiruvchi? Mana radioni tinglash. Demak, the radioni shunday mana bu yerga keltiraman. The radioni shunday mana bu yerda ikkita o'rniga keltiramanda. Nima bo'ladi? The radio, nasadan tugun shakl ismi? Ha, shunga e'tibor berish kerak. Demak, the radio is interesting to listen to. Mana bu yerdagi to saqlanib qoladi. Nimaga? Chunki bu listen'dan to plus verb tarkibida keladigan fe'lni predlogi bu. O'shaning uchun mana qarang. The radio is interesting to listen to. Mana bu yerda to. A birinchi gapda vi saqlanib qoldi. Xo'sh, keyingi misol uchun keyingi misolga qarang. It is easy to solve this problem. Ya'ni bu muammoni solve degan hal qilish, yechish. Bu muammoni yechish, hal qilish oson. Endi qani bu yerda to'ldiruvchi? Mana to'ldiruvchi. Ya'ni bu muammoni degan
Töldürücün, ben ikinciye gidip koysam. This problem, this problem yazı zaten is tör geledim. Birlikte, ha tör geledim. This problem is easy to solve. Tamam. Et olur. This problem is easy to solve. Solve'dan ki hiç nasıl yaparım. Çünkü solve, özden ki bir yerde hiç ana problem okuyamayan. Demek idi hamda ing sıfatlar hakkında bugünkü aytmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shular edi. Hammaga rahmat.